Assalomu alaykum gruppadoshlar. Sizlarga bu narsani ko'rsatib o'tkazmoqchiman. Xo'p, bu turbamiz 7 metr, dimoxod turba. Uzunligi 7 metr qildik. Diagonalimiz 1.40. Xo'p, mana ko'rganingizdek, bir slok stiklovatani mahkam qilib baylab oldik sim bilan. Bunisi ikkinchi qavatiga ikki qavat qilib stiklovatani baylab, uni ustidan mana shu 0.4 lista qilindi. Qalinroq qilib tayyorladik. Shuni ustidan qoplaymiz. Ya'ni dimoxod turbamiz xudo xolasa tayyor bo'ladi. Buni qilganimiz sababi qishda sovuq bo'lib, bu yerdan issiq chiqqanda kondensat degan narsa bo'lmaydi, turba chirimaydi. Eng birinchi o'rinda kotelimizni nihoyatda zo'r ishlatib beradi. Chunki yadan soğuk bo'lib tursa, kondensat qaytib, kotelni ishlatmasi mumkin. Havoni orqaga qaytarib, ya'ni kotelda ko'mir o'tin yonishi qiynaladi. Shunday qilib o'ralsa, qishdan soğukdan saqlasa, shunday qalin qilib o'rab, kotel zo'r xizmat qiladi. O'tin ko'mirni zo'r yoqib beradi. Endi o'zini semlashni turbalarini qo'ygan juda ham ma'qul bo'ladi. Endi bu arzonroq variantda shunday qilib, mana ikki slok qilib, stiklovatani o'rab, uni ustidan mana shunday qoplama qilib tayyorlayapmiz dimoxod turbani. Mayli do'stlar, yana tikkalaganimizda ozgina parcha qilamiz. Mana do'stlar, dimoxod turbamizni ham tikkaladik. Nihoyatda chiroyli bo'ldi. Yaqinlashtirib ko'rsatsak, mana qayta chiroyli bo'ldi. Mana katyol xonamiz ham alohida o'ziga yarasha. Xo'p, endi katyol xonamizda hozir ko'rsatib o'tsak. Xo'p. Mana do'stlar, xo'p, beyda listimiz ashitdan to'xtadi. Qoplama qilgan listimiz. Bu yerda qoldirdik katyol xonani isitish uchun. Yaxshi turbasini qoldirdik, o'ramadik. Beyda mana nuqta qilib shunchaki qo'yib qo'ydim. Vaqtiga mahal kerak bo'lsa sug'uriladigan qilib, beyda mana qurumini tozalaydigan qildik. Buni osa olinadi, pastga tortsa tepadan tozalaganda ham qurumi tushib kelaveradigan qildik. Beyda mana trenning qilib svarkada qilib oldik. Mana zastyonkalarga ham pishat qilmaydi hech narsa. Yoqqa ham buyoqqa ham bo'laveradi. Kerak payt kotelni sug'urish kerak bo'lsa bemalol sug'urilaveradi, turbaga tegilmaydigan qilib holatda qilindi. Hamma yo'q yaxshi bo'ldi, xudo xohlasa. Shunday qilib mana kotelimizni ustanovka qildik, xudo xohlasa 1-2 kun ichida ishlatishga harakat qilamiz. Ozgina kamlari bor. Mayli do'stlar, omon bo'linglar, assalomu alaykum.